Azizlar, mana shuni Musofir omadi kanalimda подарка ga qo'yib bersam, nima deysizlar? Lambo Huracan midi? Shunday bo'lishi kerak. Nomini men o'zim ham yaxshi bilmayman. Mashinalarga uncha qiziqib yotmayman, lekin bu narsa, lekin voy, topib oladigan narsa-yu, akalar. Qalay? Go desanglar, bosib yuboraman, lekin, azizlar, go desanglar, bosib yuboraman. Buning uchun mana shu videoyimiz 1 millionta layk bo'lishi kerak. O'zbekistonga растаможка larini to'lab jo'nataman и kanalimda sovg'aga qo'yib yuboraman. Go desanglar bo'ldi, lekin 1 millionta layk. Do'stingizga jo'natib, bitta bittadan laykni bostirib qo'ying. Hozir ayni vaqtda bizda Musofir omadi kanalimizda o'yin davom etyapti. Toshkent shahridan ikki xonali uy qo'yganmiz. Kimda kim qatnashmoqchi bo'lsa, Cobalt, Nexia 3, Spark jackpotlar ham bor. Tepada nomer bo'ladi: 7965 162 20 20 raqamiga hozir yozingda, 80 ming so'mga, 555 rublga, 3800 tangaga o'yinda qatnashib qolsanglar bo'ladi, azizlar. Keyingisiga Toshkent shahridan uydan keyin mana shuni qo'yib beraman, 1 millionta layk bo'lsa, azizlar. Hammangizga nasib qilsin, erkakman deganga nasib qilsin, xudo xohlasa. Oqib yuradigan mashina, lekin buni turishini qaranglar. Voy dod, akalar, lavz ketdi. 1 millionta layk, Toshkent shahridan uyni o'ynaganimizdan keyin mana shuni bosib yuboramiz. 1 millionta qilishimiz kerak buning uchun. Do'stlarga, yaqinlarga jo'natib, do'stlaringizni отметка qilinglar. Nima qilish qo'lingizdan kelsa, qilinglar. Mandan mana shu mashina sizlarga, xudo xohlasa, sovg'a bo'ladi.